Albatta bugün Shahzoda'da ham qiziqarli ma'lumotlar bor. Ular tayyorlanib kelganlar. Qani qaysi tesha tegmagan ma'lumotlarni eshitar ekamiz. Shahzoda xush kelibsiz. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar a'lo darajada. Aha. Bugun Hindiston haqida ma'lumotlar yig'ib kelgan ekansiz. Aynan qanday ma'lumotlar? Marhamat. Aynan Hindiston haqida juda ko'p qiziqarli faktlarga duch keldim. Hindiston mavzusini tanlaganim ham ko'proq o'zim ana shu Hindistonga bo'lgan mehr muhabbatim, aynan Hind filmlarini ko'proq sevib tomosha qilishim sabab bo'ldi deb ayta olaman. Ha, Hind filmlarini yaxshi ko'rib tomosha qilasiz. Albatta. Hindcha qo'shiqlarni kuylab ham turasizmi? Sha va sha va? Yo'q. Yo'q, kuylamaysiz. Aha. Xo'p, qanday ma'lumotlar? Yaxshigina tomosha qilaman. Shu ma'lumot bilan boshlamoqchiman. Hindistonda hozir o'zingiz ta'kidlaganingizdek, tuxum sotib olish mumkin emas deb shaharni nomini ta'kidlab o'tdingiz. Aynan shunday shaxslar yashar ekanki, Hindistonda ular umuman tuxum mahsulotini iste'mol qilish mumkin emas ekan. Ular vegetarianlar deb aytishar ekan ularni. Vegetarianlar Hindiston tarkibidagi jami aholining 40% ini tashkil qilishar ekan. Vegetarianlar umuman tuxum mahsulotini iste'mol qilishmasgan, aynan ovqatlar ham o'zlari pishirib yeyishmasgan uy sharoitida. Ular faqatgina mehmonxonalardan tanovul qilishar ekan. Men juda zo'r-ku. Vegetarianlar uchun alohida tashkil qilingan mehmonxonalar ham bor ekan. Xuddiki chet eldan kelgan sayyohga xizmat ko'rsatishdek gap ekan vegetarianlarga xizmat ko'rsatish. Demek, lekin vegetarianlar soni ham menimcha oshib ketsa kerak. Bepul xizmat ko'rsatsa, hamma vegetarian bo'lib olardi. To'g'rimi? Albatta. Marhamat, suratlar taqdim etilyapti. Suratlar bilan bog'liq menimcha faktlar bor sizda. Marhamat. Toj Mahal. Toj Mahal bu ham shu eng ko'p sayyoh boradigan ziyoratgohlardan biri hisoblanadi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Hindistonda juda ko'p aholisi juda ham nima deydi, millioner, milliarder darajada yashar ekan, lekin shu bilan birgalikda aholining 35% kuniga 2 dollar ham topmas ekan, hatto eng qashshoq aholi soni 35%da oshiqroq hisoblanar ekan. Bundan tashqari Mumbai shahri bor ekan. Mumbai shahri shunaqa bir qiziq shahar ekanki, uni boy shahar ham deb atashar ekan, eng qashshoq shahar ham deb atashar ekan. Har ikkala toifa odamlari ham bor. Albatta, har ikkala toifa odamlari ham bor. Bunga sabab esa shu, uni binolariga nazar tashlasak, unaqa binolar dunyo bo'ylab ham topilmas ekan. Eng baland zarxal binolar, osmonopar binolar deb ta'kidlasak ham bo'ladi. Lekin aholisi aynan mahallalar soni bor ekan. U mahallalar juda ham qashshoq bo'lib, hattoki yashashga boshpanasi, yeyishga oziq-ovqat yo'q aholi bilan to'la ekan. Shu uchun ham bir tarafdan boy, bir tarafdan kambag'al deb taxmin qilinar ekan. Albatta, Hindiston va Toj Mahalga borgan surxondaryoliklar oramizda juda ham ko'p. Ular deyarli har yili borib Hindistonga borishganda albatta Toj Mahalga borishadi va ular o'z xotiralari bilan bo'lishadi. Toj Mahal juda ham zich turistik obyekt hisoblanadi va unga kirish uchun ancha vaqt kerak. Ikkita yo'lak bor ekan, maqsadoy qarang. Pulli va pulsiz va arzon va qimmat. Qimmat yo'lak tezroq siz Toj Mahalga kirib aylanib chiqishingiz mumkin. Arzon yo'lak juda ham ko'p navbat bo'ladi. Navbatlarni hatto oylab ham. Oylab emas, bir endi masalan ertalab borsangiz, kechasiga to'g'ri kelishingiz mumkin. Va o'zbek tilida so'zlashuvchilar ham bor ekan u yerda. Endi eski o'zbek tilida. U haqda ma'lumotlar berishdi, keyin Toj Mahalda suratga tushish. Aynan selfie place'lar bor ekan, selfie tushadigan joylar, u yerdan turib suratga tushasiz. Va albatta mana shu umumiy manzarada tushiladigan selfie tushadigan hududni narxi ham qimmat, qolaversa mana shu yerda suratga tushish kerak ekan. Chunki boshqa joyda Toj Mahali bor bo'yi basti va salobatini suratga olish mushkulroq ekan, to'g'rirog'i. Baribir ham Hindiston shu muhabbat diyori deyishadi-ku. Unga boruvchilar ham ko'p. Albatta. Keyingi ma'lumotda ulkan shlyapa ko'rdik. Aholi sonini aytganingizdek, aholi soni ham prognozlarga ko'ra 2050 yilga kelib Hindistonda aholi soni 1,5 milliarddan ham oshiqroqni tashkil qilish ko'zda tutilmoqda ekan. Aynan buni taqqoslab ko'rganimizda Xitoy va Amerika davlatini birlashtirib aholi sonini hisoblasak qancha bo'ladi? Xuddi ana shuncha darajaga yetishi ko'zda tutilmoqda ekan. Mana so'nggi statistik faktlarga ko'ra Hindiston aholisi Xitoy aholisidan oshib ketdi. To'g'ri, keyingi suratni taqdim etamiz. Oho!
200 gram çıkardıgın doppi kişi ki erin amız, lakin karın bu kilolar bize gerek benimce. Hindistonliklerin özge xos boş kiyim hisoblanarken bu boş kiyimleri orab tayyorlangandan alohida ranglarga bo'yash uchun suyuqliklar ichiga to'la necha kun davomida botirib qo'yilarkan ranglarni olishga qadar keyin Hindistonning yo'llari juda ham tirband bo'lgani uchun ham ularga rikshalar yo'lga qo'yilgan ekan. Rikshalar eng arzon avtomobil xizmatini ko'rsatish obyekti hisoblanar ekan. Rikshalar turadigan hudud ham ularni hind aholisi tuk-tuk deb atashar ekan. Juda ham qulay bo'lgan. Tuk-tuk, ya'ni maxsus transportlar. Shunaqa. Lekin men qoyil qolganim ushbu surat bo'ldi. Qarang, boshidagi bosh kiyim. Taxminan hisoblab ko'raylik. 10 kilogram çıkan masada ne demeli siz? Yok, çıkmasa gerek. Çünkü ip yengil bo'ladi-ku. Ya ip yengil bo'lganlar ozmuncha mı bu? Ularning milliy bosh kiyimi maxsus. Tasavvur qiling, ha. Masalan, Shahzoda tasavvur qiling, biz Munavvar kunga shuni kiyib chiqyapmiz. Menimcha chiroyliga tegib qolsa kerak, mamnun bo'l. Buni ham o'ziga xos mas'uliyat bo'lsa kerak hindistonliklar uchun. Albatta o'zining. Qarang, hammada yo'q, e'tibor bering, hammada yo'q. Ma'lum bir toifa insonlarda bor. Demak, qaysidir qavmni yoki qaysidir o'sha urug'ni ifodalaydi. Qanaqadir ma'nosi bor buni. Albatta bu haqda sizga qo'shimcha ma'lumot beramiz, hurmatli tili tomoshabinlar. Guinness rekordlari kitobini yangilagan bir qancha rekordlar ham mavjud ekan Hindistonda. Aynan dunyo bo'yicha eng katta oila ko'rsatkichini qayd etgan rekord darajalar ham aniqlangan ekan. Unda oila boshini 34 nafar rafiqasi va 94 nafar farzandi bo'lgan ekan. Qoyil. Ana shu natija bilan Guinness rekordlari kitobini yangilagan ekan dunyo bo'yicha eng katta oila nomi bilan. Ha, albatta Hindistonda ham ajrashishlar soni kam ekan. To'g'ri? Ha, ma'lumotlarga ko'ra. Ular ajrashmaydi. Ular kamdan kam ajrashishar ekan. Ha, lekin kelin tomon, kuyov tomonga qalin beriladi yoki kelin tomonga qalin beriladi, ancha narsa olinadi. Yana shuncha mablag' berib, kimgadir qalin berib uylanish yoki turmushga chiqish qiyin-da, yashayveradi taqdirga tan berib. Balki shunga chiqib, chiqib ketmaydi. Hindistonda nikoh qurish jarayonida ko'pincha kelishuv asosida nikoh qurilar ekan. Munosabatlar kelishib olinib, kelajakda qanaqa yashashi avvaldan kelishib olinib turmush qurishar ekan. Ana shu uchun ham ajrimlar soni kamroq. Unaqa yetim qoladigan farzandlar soni ham kam qolar ekan. Ha, mana hind kelini chiroyli, o'zining milliy libosida, lekin hindlarni bir jihatiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Ular to'ylarda hali hanuz shu Yevropa liboslaridan emas, o'zlarining milliy liboslaridan foydalanayotgan xalq hisoblanadi. Hech qanaqa, masalan, fransuz uzun katta oq liboslardan emas, o'zlarini milliy mana shu chiroyli liboslarda ular aslo voz kechishmaydi, to'g'rimi? Albatta. Ko'rganmisiz hindlarni oq mana shunday bizni kelinlarga o'xshab qiynalib kirib kelayotganini? Yo'q, yo'q, albatta filmlarini tomosha qilganman, bormaganman, lekin hammasida milliy liboslar aks etgan. To'g'ri, filmlar orqali, haqiqatan. Ularning kun tartibiga qo'yilgan vazifalar ham aynan ayollar uchun o'zlariga xos milliy liboslarni kiyib yurish bo'ladi. Aytganimdek, bu ham o'zlarining o'sha milliyligini tarannum etuvchi liboslar bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsak, ular juda ham ko'p raqslarga tushadi, kuylashadi. Bu ularning sog'lomligini saqlash uchun o'zlarga vazifa qilib belgilab olgan yo'nalishi ekan. Har tongda, har kuni ko'proq raqsga tushish, ko'proq kuylash. Shu uchun ham ularning liboslarini hisobga olgan holda ularning raqslari yana ham jozibali chiqishi aytib o'tilgan ekan. Albatta, rahmat ma'lumotlar uchun. Asosiysi Hindistonga borgandek bo'ldik. Qarang, ham musiqa ham o'vordi bizni. Umuman olganda, dunyo bo'ylab sayohat qilgan ma'qulda ko'ngil yoziladi dedik-ku. Hindistonga borgan vohalilar bilan juda ham ko'p gaplashganmiz. Ular yana bir narsani aytishgan. Hindistonda hamma mehmondo'st, qandaydir ma'noda nimadir yordam so'rasangiz, albatta yordam beradi. Ya'ni ular sayyohlarga o'rgangan shaharda. Mana Toj Mahal atrofi yoki o'sha Mumbai yoki boshqa ham bugun tibbiyot rivojlanib borayotgan davlatlardan biri hisoblanadi. O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi munosabatlar ham yildan yilga yaxshilanib boryapti va ko'plab loyihalar imzolangan. Qolaversa ijtimoiy sohada, ta'lim, meditsina sohasida, masalan Surxondaryoda ham bir necha kun avval hindistonlik shifokorlar kelishib, shu yerning o'zida jigar kasalliklari, ichak kasalliklari bilan bog'liq bo'lgan bemorlarda, ya'ni o'sha kasalliklari bor bemorlarda bepul tibbiy ko'riklar tashkil etishdi, bepul konsultatsiyalar berib o'tishdi. Bu ham ikki davlat o'rtasidagi o'zaro kelishuv asosida amalga oshirilayotgan ishlar hisoblanadi. O'zbekiston va Hindiston azal-azaldan do'st va bu munosabatlar doim davom etadi.
Faqat tibbiyot sohasida, balki qishloq xo'jaligi sohasida ham bir qancha kelishuvlar imzolangan ekan. Aynan dunyo bo'yicha ziravorlarning 70%ini Hindiston eksport qiladi. Ha, ularning ikkinchi taomi ziravor. Birinchi taom keladi, ikkinchi taomi ziravorlar bo'ladi. Hamisha ziravorsiz taom ular iste'mol qilishmaydi va odatda achchiq mahsulotlarni ko'p iste'mol qiladigan xalq hisoblanadi. Qalampir eksporti bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda Hindiston turadi. Ular juda ko'p qalampir iste'mol qilishadi. Rahmat Shahzoda ma'lumotlar uchun va keyingi safar yana dunyo bo'ylab ajoyib mamlakatlar va ularning urf-odatlari haqida tanishtirasiz degan umiddamiz. Albatta, bu safargi ko'rsatuvlarda bundan ham qiziqarli ma'lumotlar bilan dunyo bo'ylab sizlar bilan birgalikda sayohat qilish uchun tashrif buyurishga. Albatta, bu safar studiyadan turib, keyingi safar esa dunyoning o'sha nuqtasidan turib sayohatlar haqida gaplashamiz. Albatta. Rahmat, rahmat, omad bersin.